Olovlarni olov demasdan, otashlarni mushtlagan ekan. Mening uchun hechdan qo'rqmasdan o'tni qo'lda ushlagan ekan. Ilm olsin, odam bo'lsin deb umrin ishga sarflagan ekan. Ukam yo'lin ravon bo'lsin deb yo'limdan tikan yulgan ekan. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Farruxbek aka, siz bilan bog'landikmi? Ha. Sog'misiz, salomatmisiz, ahvollaringiz yaxshimi? Nima to'ylar? Sizni bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo'q. Nima? Bugungi go'zal ayyom Nurafshon shukronalik ayyomingiz muborak bo'lsin. Ilohim, xursandchilik onlaringiz doimiy bo'lsin. Yaqinlaringiz, mehribonlaringiz baxtiga sog' salomat bo'lib yuring, akajon. Rahmat, singlim, rahmat, Xudoga shukur. Minnatdormiz. Ayni damda biz sizga kutilmagan tabriklar loyihasidan bezovta qilib turibmiz. Ushbu loyiha boshlovchisi Qizlarxon bo'laman. Rahmat, singlim. Minnatdormiz. Bugun sizga atalgan samimiy tabriknoma so'zlar yetib kelgan ekan. Sizni sizdan-da ko'proq hurmat qiluvchi, yaxshi ko'ruvchi yaqin insoningiz nomidan albatta. Akajon, nima deb o'ylaysiz? Mana shunday tabriklarni kim yo'llagan bo'lishi mumkin? Taxmin qilib ko'ringchi. Taxmin qilib, singlim bor, ukam bor, akam bor. Juda to'g'ri topdingiz, mehriboningiz, ukajoningiz nomidan qabul qilib olarkansiz. Rahmat, boriga shukur. Umri uzoq bo'lsin. Inshaalloh aytganingiz kelsin. Agar ijozat bersangiz, ularning samimiy tilaklarini sizga o'qib eshittirsam maylimi? Ha, bemalol, bemalol. Rahmat, boringizga shukur. Assalomu alaykum. Biz uchun qadrli, mehribon insonimiz, jonimizdan-da aziz jigarimiz akajonim, sizni bugungi go'zal ayyom Nurafshon shukronalik ayyomingiz bilan chin yurakdan samimiy muborakbod etaman. Allohimdan sizga uzoq umr, sihat, salomatlik tilayman. Ilohim hech qachon g'amingiz, dardingiz, armoningiz bo'lmasin, akajonim. Dunyodagi eng go'zal niyatlar sizga hamroh bo'lsin. Allohim sizni o'ziga banda, habibiga ummat qilgan ekan. Ummatlik baxtingiz bilan tabriklaymiz. Boringizga shukrlar aytamiz. Sizdek jigarlarni bizga bergan Allohimga hamdlar bo'lsin. Biz sizni juda ham hurmat qilamiz, yaxshi ko'ramiz. Ilohim, Allohim o'zi panohida saqlasin, o'zi to'g'ri yo'l ko'rsatib, o'zi madadkor bo'lsin. Inshaalloh Allohim baytiga bizlarni chaqirsin u barcha jigarlar birgalikda borishlik, Kabatullohni taolo qilishlik qayta va qayta nasib etsin. Mehrli mehribonimiz, o'zingizni biz jigarlaringiz uchun, yaqinlaringiz uchun, oila a'zolaringiz uchun ehtiyot qiling. Yana bir bora shodiyona kuningiz muborak bo'lsin, akajonim. Bir bor bergan umringizni ravon qilsin Allohim. Taningizga sog'likni unvon qilsin Allohim. Gina g'ubor yuvilsin, hamroh bo'lsin ezgulik. Baxtingizga baxt qo'shib shodon qilsin Allohim. To'kilmasin ko'zda yosh, porlasin doim quyosh. Uyingizga shodlikni mehmon qilsin Allohim. Bir yelkada baraka, bir yelkada nasiba, rizqingizni tog' etib xirmon qilsin Allohim deya atalgan mana shunday go'zal samimiy satrlarni, tabriknomalarni ukajoningiz nomidan qabul qilib olasiz endi, akajon. Rahmat, singlim, rahmat. Ularga ham boringlar shukur, rahmat. Sog' bo'linglar, ukam ham sog' bo'lsin, butun oila a'zolarim sog' bo'lsin. Joninglar sog' bo'lsin sizlarning. Inshaalloh aytganingiz kelsin. Siz ham doimo sog' salomat bo'ling. Yaqinlaringiz, mehribonlaringiz baxtiga yayrab, yashnab, go'zal ravon kunlarni ko'rib yurishingizni tilakdoshimiz. Rahmat e'tibor uchun yana bir bora tavallud kuningiz bilan tabriklab qolamiz. Yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz, jigarlaringiz safida sizni tabriklab yurish har yili bizga ham nasib ro'za aylasin, akajon. Rahmat, sog' bo'linglar. Kuningiz xayrli hamda barakotli o'tsin. Tug'ilgan kunlarni yaxshi kayfiyatda oila davrasida o'tkazib oling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, akajon. Xo'p, rahmat. Ha, mayli, omon bo'ling. Assalomu. Olovlarni olov demasdan, otashlarni mushtlagan ekan. Mening uchun hechdan qo'rqmasdan o'tni qo'lda ushlagan ekan. Ilm olsin, odam bo'lsin deb umrin ishga sarflagan ekan. Ukam yo'lin ravon bo'lsin deb yo'limdan tikan yulgan ekan. Qadri baland mehribon ekan, ishonganim qalqonim ekan. Himoyachim, o'git berguvchi, akalikda otamdek ekan. Qadri baland mehribon ekan, ishonganim qalqonim ekan. Himoyachim, o'git berguvchi, akalikda otamdek ekan. Har deganda kamim to'ldirib, mening uchun yugurgan ekan. O'zi sovuq yerda o'tirib, soyamga joy to'shagan ekan. Allohimni nazari tushgan akalarni naqshisiz ekan. Menga bag'rin ochib ko'rishgan, mingta do'stdan yaxshisiz ekan. Ilm olsin, odam bo'lsin deb umrin ishga sarflagan ekan. Ukam yo'lin ravon bo'lsin deb yo'limdan tikan yulgan ekan. Qadri baland mehribon ekan, ishonganim qalqonim ekan. Himoyachim, o'git berguvchi, akalikda otamdek ekan. Qadri baland mehribon ekan, ishonganim qalqonim ekan. Himoyachim, o'git berguvchi, akalikda otamdek ekan.